a'zolaringni gunoh masiyatdan saqlaysan ko'zingni tilingni oyoq qo'lingni poklik iymonni yarmide ikkinchi ma'nosi shu uchinchisi axloqingni toza qilasan yomon xulqlardan kibrdan hasaddan gina kuduratdan g'azabdan g'iybatdan to'rtinchisi ollohdan boshqa hamma narsani qalbingdan chiqarib tashlaysan qalbingda faqat olloh bo'ladi At-tahuru shatrul poklik iymonning yarmi deyildi musulmonni jasadi toza bo'ladi a'zolari gunohlardan toza bo'ladi axloqi toza bo'ladi hamda qalbi toza bo'ladi qalb Alloh taolo nazar qiladigan bizning a'zoyimiz alloh taolo sizlarni suratinglarga jasadlaringizga qaramaydi lekin qalblaringizga qaraydi amallaringizga qaraydi deydi bir odam kabani tavob qilar ekan duo qilyapti ey olloh mendan rozimisan shunda haligi odamni orqasidan kelayotgan bir kishi ey birodar robbigiz sizdan rozi bo'lish uchun siz ham robbigizdan rozimisiz dedi haligi duo qilgan odam siz kimsiz deb so'radi orqada turgan odam men muhammadin idrisman dedi kim edi bu kishi imomi shofiy edi u kishi qanday qilib ollohdan men rozi bo'laman axir men uni roziligini istab yurgan bo'lsam dedi imom shofiy javob berdi ne'matga xursand bo'lganingdek musibatga ham xursand bo'layotgan bo'lsang demak sen robbingdan rozi ekansan xursandchilik kelganda alhamdulillah alhamdulillah deb rozi bo'ldingiz endi ozgina musibat kelib qolsa jazabaga tushayotgan bo'lsangiz demak siz ollohdan rozi emassiz demak olloh ham sizdan emas bizni shikoyat qilmagan kunimiz yo'qa ha? hayotdan norozi bo'lmagan kunimiz deyarli yo'q albatta nimadandir norozi bo'lib turamiz imom g'azoli aytdiyu ollohni tanishga olib boradigan ilmni narxi juda baland qimmat bu ilm lekin natijasi yuksak va oliydir narx juda yam baland birodarlar ammo o'sha narxni to'lay olsak mukofot shunga yarasha bo'ladi hamma shahvatlarni tashaymiz oyog'imizni tagiga aytamizki parvardigor yolg'iz o'zing meni maqsadimsan meni yolg'iz talabim seni roziliging umumiy g'oyani tushundinglara birodarlar jonni qiynash kerak ekan ko'zni tiyish kerak ekan tilni tiyish kerak ekan sunnatni o'qish kerak ekan tasbehda aytishlik kerak ekan qalb faqat olloh bilan ovora bo'lishliki kerak shunda shundaini ko'rasiz jahid tushahid joningni qiyna ibodat bilan shariat bilan shundan keyin ko'rasan alloh taolo quronda aytadi astaidubillah <laughs> albatta olloh mo'minlarning jonlarini va mollarini sotib oldi nimani barobariga jannat barobariga juda ko'p oyatlarda mollari va jonlari bilan kurashadilar deydi bu oyatda jon moldan avval aytildi ayting agar sarf qilishlik kerak bo'lsa pulni sarf qilishlik osonmi jonni sarf qilishlik osonmi molni sarflash albatta nafsni sarflashdan oson bo'ladi shuning uchun inson yengilini qilishlikka harakat qiladi lekin ikkalasini ham qila oladi inson bitta mana shu oyatda nafs moldan avvoz zikr qilindi asl narsa shu nafs moldan qimmat turadigan narsa shuning uchun eng katta saxovat qaysi saxovat desa mol sarf qilinayotgan saxovat emas jon nafs qilinayotgan saxovat nafs bilan qilinayotgan hasharga aytadi akangiz ukangiz qarindoshingiz shunda kelib o'zi ishlashingiz bu nafsning saxovati bo'ladi mardikorgiz bozorga borib turib e, o'sha ikki ming so'm qo'liga pul berasiz kechgacha ishlaysan de olib kelib qo'yasiz aka meni jina ishlarim ko'p edi undan tashqari bu yerga kelsam ham ko'p ham ishga yaramayman men undan ko'ra mana ishni yani qiladigan ikkita odamni olib keldim deysizda zo'r ish qilgan bo'lasiz shunda sizni hasharga aytgan odam uchun o'zini turgani yaxshimidi ishlamasa ya. ham yoki mardikorni olib kelib qo'ygani yaxshimidi sizni yuzga shunaqa qilishdi qaysinisi yaxshi edi ya. sizga u sizni qadrlagani uchun keldida muhimi keldi ishini tashlab keldi sizni qadrlagan odam siz uchun vaqtini ajrata oladi sizni qadrlagan odam siz uchun vaqtini topib keladi bir odam o'zini qandaydir ilmiy sohasida professor bo'lmoqchi makç. erishmoqchi xolos shu martabaga ammo u maqsadiga olib boradigan hech narsani qilmaydi uyquni kanda qilmaydi doim o'yin kulgi ulfatlar bilan osh go'sht bemaza gap so'zlar suhbatlar telefon o'yin kulgi maqsad nima edi professor bo'lish edi ammo professorlikka olib boradigan bironta ishni qilmadi bu professor bo'ladimi bo'lmaydi bulardi hammasini tashlaydi keragicha uxlaydi keragicha yeydi ulfatlardan voz kechadi kayf safordan voz kechadi jonini qiynadia professor bo'ladi to'g'rimi dunyodagi bitta martabaga erishishlik uchun shuncha mehnat qilish kerak bo'lsa al maliku muhtadir bo'lgan olloh subhana va taoloni huzurida bir maqomga martabaga erishishlik uchun qancha mehnat qilishimiz kerak dunyoda dunyoda sportsmenlar kattaroq bir chempionatga turnirga qatnashganda uyidan olib ketadi bir oy ikki oy xotiniga ko'rsatmaydi bola chaqasiga ko'rsatmaydi faqat fikri zikri nima bo'lsin tinrovkada de bo'lsin deydi bitta de medalga ega bo'lishi uchun chempion degan bir unvon uchun yani endi Allohning huzurida martabangiz baland bo'lishini xolasiz, joningizni qiynashingiz kerak emasmi o'sha yerda faqat duoni qilamiz duoni qilamiz duoni qilamiz bu yerda hayot bobbagidek ketaveradi yo'q birodar seni uyinda faqillik tugamaydi seni uyinda baraka bo'lmaydi joningni qiynamaguningcha mehnat qilish kerak bu martabani narxi baland hamma rag'bat xohish istaklarni oyog'imizni tagiga tashlaymiz vaqtimizni hammasini allohga sarflaymiz shunda shu şu martabaga erishamiz ey sayyidim. moldan zakot qancha beriladi dedi uni saiidi javob berdi sizlardami bizdami de dedi bu kishi so'rayapti ey saidim sizlarda degani nimasiyu bizda degani nimasi saida javob berdi ustozi silarda molning qirqdan biri zakot qilib beriladi bizda esa bizda banda o'zi ham uni moli ham saidaniki bo'ladi dedi aytdiyu olloh jannatni sotdi ularga dedi nimani evaziga nafsini va molini sart qilishni evaziga allohga topshirasiz o'zingizni qarab turasiz moligiz kuch quvvatingiz vaqtingiz imkoniyatingiz o'y fikringiz hamma hamasini Allohniki deb bilishingiz kerak bo'ladi imom G'azoliy aytdi Allohni tanitadigan ilmning narxi baland lekin shunga yarasha natijasi ham yuksak go'zal bo'ladi agar faqatgina alloh taoloni amru nahiysini dalillarini qoida usullarini ya'ni shariy ilmlarni o'rgansang bilsang hamma savolga javob beradigan darajada bir olim bo'lsangu ammo harom harishdan o'zingni to'xtatmayotgan bo'lsang nafsingni majbur qilmayotgan bo'lsang ollohni bir hukmiga oldingdan bir ayol o'tib ketayotganda ko'zingni to'ldirib oxirigacha tikilib turgan bo'lsang bu judayam bir g'ariyib holat sen ollohning buyruqlari haqidagi ilmni o'rganibsan lekin ollohni o'zi haqidagi ilmdan g'ofir qolibsan shuning uchun birodar agar <laughs> ollohga osiy bo'layotgan <laughs> bo'lsang ollohni hali tanimabsan qilgan gunohingni kichkinaligiga qarama <laughs> kimga jur'at qilib gunoh qilayotganingga qara agar allohni rostakamiga taniganingda gunoh qilgan uyalar eding mana birodarlar payg'ambarimiz aytadilar Allohdan qo'rqmoqligi ya'ni qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilmdir natijalari yuksak va go'zaldir mana siz nafsingizni qo'lingizdan kelgancha majbur qildingiz mana ishlarga nafsni jilovladiniz ko'zni tiydingiz quloqni tiydingiz g'iybatdan tiyildingiz o'zingizni majburladingiz endi o'sayotganingizni qayerdan bilasiz yaxshi yani savol endi belgisichi şey. inson buni qanday his qiladi o'zini yuksalayotganligini qanday his